Endi esa barchasi haqida batafsil so'zlaymiz. Qo'shtepa tumanida istiqomat qilgan fuqarolar bir necha yillar davomida yer olib va mana shu yerga sabzavotlar va daraxtlar ekkandilar. Asosan ularni tirikchiligi mana shu yer ortidan edi. Ammo bu yerlar hokimlik zaxirasiga o'tganidan so'ng asosiy muammo mana shundan boshlandi. Qarib 14 gektarlik yer fermerga o'tkazib berilgandan so'ng dehqonlarning noroziligi mana shundan kelib chiqdi. Batafsil muammoni tahlil qildik. Qo'shtepa tumanida yashovchi bir nechta dehqonlar dasturimizga murojaat yo'llabdilar. Aytishlaricha, bir necha yillardan beri foydalanib kelgan yerlari 2019-yilda optimallashgan va fermer xo'jaliklariga berib yuborilgan. Biroq bir necha yillardan beri dehqonlar fermer bilan kelishib, ijara pullarini to'lab yerdan foydalanayotgan edilar. 99-yildan beri olganman, 0dan olganman, o'zim ko'chat ekkanman. Mana shu qizlarim bor, qizlarim bilan bolalar bilan ekamiz bor. Endi qadir yo'q, mehnatga ajratsin. Biz ham o'sha 2010-yilda Rayhon fermer xo'jaligiga qo'shilgan. Undan keyin 2019-da bundan chiqarib Zamir Mo'g'onovga qo'shilganmiz. Shu davrgacha ishlab kelgandik. Hozir bir soliqlarni berganmiz. Vaqtida hammasi bo'lgan. Bu aytadi, atrofga qarab, atsang, o'zing atrofga qarab ishing. 3 milliondan bersak, hozir edi. Xullas 20 yil, 25 yildan beri biz o'zimiz qaraymiz bu bog'da. Hozir dadam bilan buvamga endi kelinim nima qiladi? Hozir mashinalarni orqasidan hozir bu bog'dagi teraklar bor edi, teraklar aytdi. Teraklarni sotib yo'q qildi hozir. O'zini ehtiyojiga ishlatyapti hozir. Dehqonlar fermer bilan kelishib faoliyat ko'rsatib, mevali va manzarali daraxtlar ekdilar. Obodlik davom etaverdi. Murojaatchilarning aytishicha, yer solig'ini fermerni o'ziga to'laganlar. 8 million, 9 milliondan berib yurardik, 12 milliongacha berdik, nimani? Uyingizni biz aybimiz kvitansiyasi, endi mahallada endi xorol boradi, buni tanimaganmiz, nari mahallada bo'lgan. Berib yurganmiz kvitansiyasiz. Kiyoma guvohlarimiz bor, uyimda teragimi, yeb turgan bug'doylarimni qizlarimni chiqarayotganmiz, bug'doylarimni ham sotib berganman shu bolaga. Buni endi qasamingiz erkaksiz, azamingiz meni-yu. To'g'ri gapda berganmiz ularni. Guvohlar bor, teraklar sotib berdik, uydagilar boshqa qildik. Keyin 23-yil kelganda bizi chaqirdi bu. Bu betga mana mahalla boshqa bizni mahalla chaqirib turib, keyin shuna qilasizlar, mani yerim tugadi degan. Degana yer tugagandan keyin bular nima qilamiz degan. Yer agar sizlarga pechashtam kerak bo'lsa dedi, debdi. Shuncha summa berasizlar degan. Shundan beri turli tashkilotlarga murojaat yo'llab, yerdan foydalanish huquqlarini berishni xohlab murojaat yo'lladilar. Uyushma raisini chaqirdi. Hokim. Bu yerga dedi, rahbar xolos dedi. Yerdi ustiga narsa dedi, bu otamni xolaniki dedi. To'g'rimi? Hech kim haqi yo'q dedi, nima ko'chirib ketyapti dedi. Qoni bo'lsa, qoni yo'q debdi. Yer davlatnikimi? Sotish hech kim haqi yo'q. Bor, chiqarib yuborgin. Bo'p chiqarib yuboraman dedi. Qanday chiqaradi? Kelsak, mashinaga, ikkita mashinaga, uchta mashinaga yuklab olib ketyapti. Biz hamma joyga borib ko'rdik, murojaat qildik. Murojaat qilgan joylarimiz hech qanaqa chora ko'rmadi. Nimaga? Biz buni zapsi bor. O'sha 1-2 million, 5 milliongacha yedirib qo'yganman joylari bor. Nimaga? Biz endi to'g'ri, qo'limizda pulimiz yo'q, kambag'aldirmiz. Fond prokurorga ham, viloyat hamma joylarga bordilar. Orqalaringdan men borgan joylaringa pul sarflab qo'yib, abit qilib bergan joylarim bo'ldi dedi. Endi haqiqat bormi? Yuzaga chiqadimi haqiqat? Ammo dehqonlar ko'p manzillarga murojaat yo'llasalarda, natija bermayotganini aytadi bizga. Qolaversa fermer ularni qo'lidan hech nima kelmasligi, har bir tashkilotni rozi qilib kelayotganini aytibdi murojaatchilarga. Men bir joyga borsam, maloqot borib turib, "Ha, xo'jayinim, qaytib kelganda, bo'g'ini qo'liga 1 million, 2 million berib, mana abit qo'yinglar, xo'jayin, bir ishim tushib ketib qoldim" deb chiqardim. Qayerga borsam, hammasi tanidi. Ana, bunaqa o'ynatdi bular. Nima bo'ldi oxiri? Bular hasilni bo'lib chiqib oldi. Hozir hamma pulga taqalitdi. Hozir nima bo'ldi? Kirmayotgandi. Mana hozir nima bo'lishdi? Dehqonlar yerga ekkan daraxtlarni ko'pini fermer kestirib tashlagan. Qolaversa, manzarali pavlonya daraxtlariga o't qo'ygan. Biroq nega bu holatlarga Qo'shtepa tumani ekologiya, atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi bo'limi xodimlari shunchaki tomoshabin bo'lib turibdilar? Savollar bilan biz bo'lim boshlig'iga yuzlandik. Dastlabki hujjatlarimiz qilganmiz. Hozir mana aytganimdek, biz viloyat inspeksiyasiga hujjatlar taqdim qilsak, arizalarda yoki fotolavhalar. Ular biznes ombudsmanga chiqishadi. Tekshirish olishga ruxsatnoma olishga.
ruhsat, ombudsman ruhsat bergan kundan boshlab tekshiramiz, uni tegishli o'sha qonunda belgilangan tartibda tekshirib, sud organlariga beramiz. Sud chorasini ko'radi. Xudo xolasa sud qarorini. Tabiatga zarar yetkazgani uchun. Tabiatga yetkazilgan zararli uchun. Qanday choralar ko'rilishi mumkin? Endi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda 79-moddada 3-qismiga qismida o'sha o'simliklarni taqalma tabiat muhofazalik choralarini ko'rmaganligi uchun 10 barobardan 20 barobargacha ma'muriy jarima belgilangan. Endi o't qo'yib yuborganiga 88-moddaning 3-bandiga asosan eng kam oylik ish haqqini 3 barobari ma'muriy javobgarlik belgilangan. Endi bunda sud organlari nima qilib turib, buni qaysi biri sanksiyasi yuqori bo'lsa, shuni qo'yib beradi. Endi sud organlari biladi. Muammo yuzasidan biz Qo'shtepa tumani hokimligiga bordik. Bu yerga mas'ullarni taklif qildik. Har birlari bilan birma-bir suhbatlashdik. Qo'shtepa tumani fermer, dehqon xo'jaligi va tomorqa yer egalari kengashi raisining so'zlariga qaraganda, bu fuqarolardan 2 yildan beri murojaat tushadi. Xo'jalikning aytishi bo'yicha, bular o'sha 2019 yilda qo'shilgan bo'lsa, o'sha 2 yil, 3 yil davomida soliqqa pul qo'ymagan deydi, soliq to'lovlarni to'lamagan deyapti. Bular bilan gaplashsak, biz deydi, soliqqa pul qo'yganmiz. Biz bankka biz fermerjon rahbarni qo'llab pulini berganmiz soliq to'lovlari uchun. Deyilyapti. Shunda endi fermerjonlar yo'q deyapti-ki, biz yillar davomida 2 yil, 3 yil davomida soliq to'lamagan uchun men shu yuridik shaxs sifatida deyapti, shu yer maydonlar menga tegishli. Men tuman zaxirasini olganman. Shu yillar men o'zim egadorman degan narsadan boshqa narsa o'tmayapti-da. Dehqonlar optimallashtirish jarayonida biz ariza yozmadik, hujjatlar asossiz tayyorlangan degan fikrni aytishadi. Ularda arizasini olmasdan zaxiraga qaytarilgan degan da'volar asossiz. Tuman hokimligi tomonidan bu hujjatlar bo'yicha qilingan qonuniy tartibda qilingan. Hech qanday bitta qonun buzilishi yo'q. Mabodo tuman hokimligi tomonidan qonun buzilish holatlari bo'lsa sudga murojaat qilishlari mumkin. Lekin endi bu maqbullashtirish davomida bular ixtiyoriy qo'shilgan. Bular faqat kelishuv asosida ishlashi mumkin. Ha, yagona chora fermer va dehqonlar kelishuvi ekan. Nega muammoni ko'rib turgan hududning mahalla raisi ularni o'zaro murosaga keltirib qo'ymagan degan savol o'tdi xayolimizdan. Ha, kelishtirish maqsadida kadastr xodimlari hokimiyatdan shu qishloq xo'jaligidan kelishdi, kelishtirishga harakat qildik. Lekin murosaga keltirib bo'lmadi. Tomonlarni o'zaro manfaatlarini tortish oqibatida yana shu janjallar qaytadan kelib chiqdi, vujudga kelib chiqdi. O'zi o'rtalarda qanaqa bir shaxsiy adovatlar paydo bo'lgan? Shaxsiy adovatni bilishimiz bo'yicha shu soliqni orqasidan kelib chiqqan, shu noreal soliq bo'lyapti deb fuqarolar o'rtasida fermer bilan muammo kelib chiqqan. Keyin borib murosa qilishga harakat qilganimizda endi fermer tomonidan ham takliflar bo'ldi. O'zlari ham boshqa ro'ylarda-da endi bular qonun yotqizib berdi-da shu masala bilan qolib ketdi yana ish oxiriga yetmasdan. Keyin undan keyin sud bo'ldi, sudda fermerga nisbatan jarima qo'llandi. O'sha bilishimiz bo'yicha 92 million jarima chiqqan. Shuni MIB tomonidan undirish maqsadida teraklar kesilyapti degan holatda, ya'ni hali boshida aytib o'tganimdek, masalalar ko'rib chiqishgan. Shu faqat daraxtlar kesishimdan maqsadida shu qarzlarim undirilyapti MIB tomonidan. MIB mutaxassislari borgan edi, o'zimiz ko'rganmiz. Ammo fermer yer meni nomimda. Bu yerga istagan odamimni qo'yaman deydi. Bir nechta rahbarlar ikki tomonni ham kelishtirmoqchi bo'libdi. Biroq fermer bir so'zida turib olgan. Faqat pullarimizni to'plab yerga mevali va manzarali daraxtlarni ekkandik. Bunga chora ko'rguvchilar bormi deydi fuqarolar. Bu borada shikoyatlari bo'lsa ma'muriy sudda da'vo kiritilishi haqida ham hokimlik tushuncha berib o'tgan. Darvoqa biz ikki tarafni ham tinglab mulohaza qilmoqchi edik. Ammo bir necha marotaba chaqirishlarga qaramay fermer manzilga kelishni istamadi. Fermer o'zlariga mana o'zlaringiz ko'rdingiz, 2 martadan 3 martadan telefon qildik. Telefonda javob beryapti-ki, men turmush o'rtog'i kasallik uchun bansadaligi, hozir yetib bora olmasligini 3-4 marta shunday deb javob beryapti. Qachon uchrashishimiz mumkin so'ramaysiz? So'rasiz, hozir shu bansadamdan boshqa gap yotmayapti. Birozdan so'ng fermer yana qo'ng'iroq qildi. Ammo ommaviy axborot vositalari bor bo'lsa kelmasligini aytib, mobil telefonini o'chirdi. Bizga qiziq, bahorning 2 oyi ham boshlandi. Dehqonlar foydalangan yerlarga fermer hozirda hech nima ekmagan ham, yer bo'sh turibdi.
ijara shartnomasi asosida bu yerlarni mana shu dehqonlarga berib kelishib ishlasa zarar yetmaydi-ku. Bu bizning fikrlarimiz edi. Ahror Ziyodov, Safar Ismoilov, Obyektiv informatsion tahliliy dastur uchun.